Bir qarashda juda ham arzon, qadrsiz, suv tekin mahsulot. Lekin hech uyingizdagi jumrakdan ushbu suv kunlab, ba'zan esa haftalab oqmay qolish haqida hech o'ylaganmisiz? 5-10, balki 15 yildan so'ng aynan yashayotgan manzilingizdan suv muammosi sabab boshqa manzilga ko'chib o'tishga majbur bo'lishingiz haqida-chi? Lekin bu reallik, yaqinlashib kelayotgan reallik. Ular loyihasining navbatdagi sonida biz O'zbekistondagi dobzarb mavzu, ya'ni suv muammosini olib chiqishga harakat qildik. Ushbu sonimizda butun respublikadagi suv tanqisligi bor joylarga tashrif buyurib, odamlar bilan suhbatlashishga harakat qildik. Keng masshtabdagi hujjatli filmimizni ko'proq insonlarga yetib borishi uchun o'z hissangizni qo'shsangiz, biz bundan xursand bo'lar edik. Dunyoning 70% suv bilan qoplangan, uning atigi 3%igina ichimlik suvidan iborat. Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining eng so'nggi ma'lumotiga ko'ra, dunyoda 2 milliarddan ortiq aholi toza ichimlik suvi iste'molidan mahrum. Ushbu ko'rsatkich qariyb 8 milliardlik dunyo aholisining chorak qismini tashkil etadi. Suv yetishmasligi tufayli turli kasalliklar, vabo, tif istmasi va boshqa suv bilan yuqadigan kasalliklar kelib chiqmoqda. Har yili 2 million bola antisanitariya hududlarda yashagani uchun diareya kasalligidan nobud bo'ladi. 2025-yilga borib atiga 3 yildan keyin dunyo aholisining yarmi ichimlik suvi taqchilligiga uchraydi. Yeah.
Suv Markaziy Osiyo mintaqasi mamlakatlari iqtisodiyotida o'ta muhim rol o'ynaydi. Qirg'iziston, Tojikiston mintaqaning asosiy suv zaxirasiga ega mamlakatlari hisoblanadi. O'zbekiston shu ikki mamlakatning suv resurslariga bog'langan. Mintaqadagi asosiy suv manbasi Amudaryo va Sirdaryo bo'lib, Markaziy Osiyo hududidagi umumiy daryo suvining 90%ini tashkil etadi. Ikkala daryo Qirg'iziston, Tojikiston va O'zbekiston hududining 37%ini, shuningdek, Turkmaniston va Qozog'istonning katta hududini qoplagan. 2007-yilda chop etilgan shu Viktor Yevgeniyevich iqlim o'zgarishi va uning O'zbekiston ta'siri monografiyasi bor. Ana shu joyda yozilishicha 2030-yilda biz bironta daryoyimiz O'zbekiston kirib keladigan Zarafshon havzasi deymizmi, Amudaryo havzasimi, Sirdaryo havzasimi birontasida bir ijobiy holat yo'q, ya'ni vegetatsiya davrida suvni ortib ketish. Vegetatsiya degani bu o'sha qishloq xo'jalik mahsulotlarini yetishtirish uchun qulay bo'lgan davr, ya'ni bizda apreldan oktyabr oylari vegetatsiya davri deb hisoblanadi. Ya'ni eng mavsumi, ya'ni mana shu mavsumda bizga juda ham ko'p suv iste'mol qilamiz O'zbekiston. Ana shu davrda barcha daryolarda kamida 10%gacha suv kamayishi prognoz qilingan, prognozlarda ko'rsatilgan. Bu asosan o'sha Amudaryo havzalarida muzeylar bo'lgani uchun o'shalar erish hisobiga 10% ko'rsatilgan. Mana Sirdaryo daryo havzalarida 30%gacha kamayib ketish ko'rsatilgan. Hattoki 2030 mana yaqin 10-yil. Endi 2007-yilda yozilgan monografiya, lekin hozir haqiqatan o'sha tendensiya davom etyapti. Bu harorati ko'tarilib ketishi turli xil omillari hisobga olib chiqarilgan-da bu. Mana shu Farg'ona vodiy viloyatlariga oqib keluvchi daryo suvlari, Toshkent viloyatiga oqib keluvchi daryo suvlarida deyarli hammasida 2030-yilning o'zida 20-30%ga kamayish ko'rsatilgan. Ya'ni bizga oqib o'sha mavsumiy suv kerak bo'ladigan paytda daryolarda suv kamayishi ko'rsatilgan. Amudaryo Pomir tog'larining Tojikiston hududida shakllansa, Sirdaryo Qirg'izistonning Tyanshan tog'larida vujudga keladi. Markaziy Osiyo mamlakatlari suvning asosiy qismini qishloq xo'jaligi maqsadlarida ishlatadi. Bunda O'zbekiston va Turkmaniston asosiy iste'molchilar hisoblanadi. Amudaryo Markaziy Osiyoning eng katta suv havzasidir. Uzunligi 2540 km, maydoni 309 000 km kvadrat. Tojikiston hududidan boshlab oqadi va Afg'oniston, O'zbekiston chegaralari bo'ylab harakatlanadi. Orol dengiziga quyilib, yana O'zbekistonga qaytib keladi. Sirdaryo Markaziy Osiyoning ikkinchi eng muhim transchegaraviy daryosi bo'lib, uzunligi 3019 km, maydoni esa 219 000 km kvadratni tashkil etadi. Sirdaryo manbasi Tyanshan tog'lari muzliklari bo'lib, asosiy qismi Qirg'izistonda shakllanadi. O'zbekiston, Tojikiston orqali oqib o'tadi va Qozog'iston chegarasida Orol dengiziga quyiladi. Asosiy manbalar sirdaryo shakllanadigan muzliklar Tojikistonda hisoblanadi. 60% maydoni Tojikistonda joylashgan. O'sha muzliklar maydoni 30%ga qisqargan. Yog'ingarchilik miqdori erishdan ko'ra kamroq tushyapti. Ya'ni bu tasdiqlab aytganda iqlim o'zgarishi bilan qancha harorat ko'tarilgan sari muzliklar maydoni erib, yana yuqorilab ketyapti. Tog'ning yuqori qismigacha erishyapti. Mana bu yil ham bunga ko'ra harorat 2 gradus isiganda muzliklar maydoni 50%ga. 4 gradus isiganda esa 78%gacha kamayishi. Bundan tashqari 2050-yilga borib Sirdaryo havzasida suv 5%ga, Amudaryo havzasida 15%gacha suv sifati kamayishi taxmin qilish mumkin. Markaziy Osiyoda suv siyosati nozik masala. Transchegaraviy daryolardan umumiy foydalanishda har bir davlat o'z manfaatini ustun qo'yadi. Bunda har bir tomon uchun oltin o'rtalikni topish muhim ahamiyatga ega. O'zbekiston hukumatı qo'shni davlatlar bilan qanday tarzda suv siyosatini olib bormoqda? Suv bo'yicha bizda suv ta'minoti bo'yicha 80% qo'shni davlatlarga kirib keladi. Bor yo'g'i 20%. Yana suv tanqis bo'lgan yillarda 85%gacha biz chetdan kirib kelgan. Bor yo'g'i 15% o'zimizda shakllanadi. Bu degani transchegaraviy suvlardan foydalanish bo'yicha qo'shni davlatlar, mintaqadagi davlatlar bilan hamkorlikni kuchaytirishni taqozo qiladi. Yuqorida joylashgan davlatlar ular elektr energiya ishlab chiqarishni manfaatli. Pastda joylashgan davlatlar, ya'ni O'zbekiston, Qozog'iston kabi Turkmaniston davlatlari asosan qishloq xo'jaligida ishlatadi. Yana qishloq xo'jaligida
Bizde yazlı su gerek bu da. Kışlı su gerek bu da. Üç tamamen hemen karlıklığını yaptım. Ben mesela Tacikistan, Kazakistan, Özbekistan hemkarlıydı. Yazgı dağıldı. Tacikistan'ın, Bahri Tacikistan'ın bağlıdan koşumcasını çıkartışı koyunca protokolü uzunluğunu yaptım. Onlar Tacikistan tamamen bize koprak su çıkardı diye yazgı dağıldı. Sonbarda su hacmi kanca paske düştü. Onlar da sonbarda atrafında yöleşken nasıl stansiyalar bu. Onlar da sol açıda muamma biz atıladı. Bu şey muammalarda biz onlar yordam veriyordunuz, nasoslar veriyordunuz, ekskavatorlar kalınlardı, su kültürücü kanallarını toz alıp veriyordunuz. Koşumca irrigasyon tadbirlerini bacarış, kısal onlar da biz yordam veriyordunuz, onlar koşumca bir su çıkardı. Markaziy Osiyoda suv siyosati va boshqaruvi haqida chuqur tahliliy ilmiy ma'lumotlarni olish maqsadida bir nechta tashkilotlarga murojaat qildik. Amudaryo va Sirdaryo havzasining bugungi holati, kelajakdagi suv miqdori prognozi haqida axborot olish uchun Sirdaryo va Amudaryo havzalari suv xo'jaligi birlashmalari bilan bog'landik. Ammo ular turli bahonalar bilan intervyu berishni rad qilishdi. Bunday tashkilotlar soni ko'p. Jumladan, Markaziy Osiyo davlatlararo muvofiqlashtiruvchi suv komissiyasi qoshidagi ilmiy axborot markazi direktori Dinara Ziganshinaga intervyu olish so'rovini yubordik. Ammo direktorning yordamchisi uning vaqti yo'qligini xabar berdi. Orolni qutqarish xalqaro fondiga esa ancha vaqt telefon orqali bog'lana olmadik. O'zbekistonda suv xo'jaligi bo'yicha eng yirik muassasa Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari instituti prorektori Tohir Sultanov bilan ham bog'landik. Markaziy Osiyoda suv siyosatini tadqiq qiluvchi ekspertni intervyu berishga yo'naltirish bo'yicha so'rov yubordik, ammo hech qanday javob ola olmadik. Yevroparlamentning 2018-yildagi xulosalariga ko'ra, mintaqaning 5 mamlakati o'rtasidagi muloqot murakkab vaziyatda bo'lgan. Markaziy Osiyoning suvni muvofiqlashtirish bo'yicha davlatlararo komissiyasi va Orolni qutqarish xalqaro fondi suv resurslari boshqaruvi bo'yicha samarali ishlay olmagan. Natijada qo'shni mamlakatlar o'rtasida vaziyat taranglashuvi yuz bergan. Masalan, 2008-yilda Qozog'iston o'z hududiga suv kiritish uchun O'zbekistonni tranzit vazifasini bajarmaganlikda ayblagan. 2014-yilda esa Tojikistondan Qirg'izistonga qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan suv to'xtatilgani uchun Qirg'iz-Tojik chegarasiga yaqin qishloq aholisi o'rtasida urush kelib chiqdi. O'zbekiston, Qozog'iston va Tojikistonning suviga bog'langan, chunki mamlakatda paxta sektorining ahamiyati yuqori va bu yetarli darajada suv ta'minotini talab qiladi. Paxtaga yuqori bog'liqlik O'zbekistonni Qirg'iz va Tojik gidroenergiya loyihalariga nisbatan xavotirini uyg'otgan. 2012-yilda Islom Karimov yangi to'g'onlar nafaqat jiddiy kelishmovchiliklar, balki urushni keltirib chiqarishi mumkinligi haqida ogohlantirgandi. Ko'p yillar davomida O'zbekiston, Tojikiston rog'in suv ombori qurilish materiallari yetkazib berilishiga qarshilik ko'rsatgan. Undan tashqari, Qirg'iz va Tojik tomoniga gaz yetkazib berish narxi oshirildi. 2014-yilda O'zbekiston Janubiy Qirg'izistonga gaz ta'minotini to'xtatgandan keyin, Qirg'iziston tomoni O'zbekistonga suv yetkazib beradigan kanalni yopish bilan tahdid qilgandi. 2016-yildan keyin hukumat almashgach, prezident Shavkat Mirziyoyev davrida qo'shni mamlakatlar bilan bo'lgan tarang vaziyat yumshadi. O'zbekiston hukumati ikki davlatning Qambar Ota 1 va Rog'un gidroelektr stansiyasi qurilishiga nisbatan e'tirozlarini bekor qildi. Hatto moliyaviy jihatdan yordam berishga tayyorligini ham bildirdi. Sirdaryo bu o'sha Norun hamda Qoradaryo birlashishidan hosil bo'ladi. Farg'ona vodiy markazida, vodiy markazida. Endi Norun daryosi asosini tashkil qiladi Sirdaryoni. 70-80% oqimini Norun daryosi beradi. Norun daryosi Qirg'izistonda boshlanadi. Xabaringiz bor, To'xtaqul suv ombori qurilgan. To'xtaqul suv ombori qurilish suv yig'ish hajmi umumiy 20 milliard metr kubga yaqin. 20 milliard metr kub bu O'zbekistondagi mavjud suv omborlaridagi suv hajmi bilan teng, hatto undan ham ko'proq hajm degani. Suv ombor qurilgandan keyin Farg'ona vodiy viloyatlari Norun daryosini kirib kelishidagi oqim mavsum oqimning mavsumlar davomida o'zgarishi keskin o'zgarib ketgan. Ya'ni o'zi qishda ko'proq oqadi. Ya'ni oldinlari yozda ko'p oqqan, chunki o'sha muzliklar erigan, qor erigan, vegetatsiya davrida ko'proq o'tgan daryo oqimi qishda kamayib ketgan oldin. Suv ombori qurilmasdan oldin. Ya'ni bizga Norun daryosi juda ham kerakli bo'lganda, ya'ni suv kerak bo'lgan paytimizda Norun daryosida yetarlicha suv oqqan. Endi hozir teskarisi. Qishda ko'p oqib ketyapti bizga kerak bo'lmagan paytda. Uni suvini ushlab qoladigan Farg'ona vodiy viloyatlarida deyarli suv ombori yo'q. Yo'qda endi u iminni
Sirdaryo havzasını özüge kurulgan yoki Norun daryosini özüge özenini özüge kurulgan su ambori yok bizde fauna bo'ldi. Demek o oqib ketyapti Tojikiston. Tojikistonda Qayroqum su amboriga to'ldirilyapti. Ya'ni qishda barcha suvlar Sirdaryo suvlari Qayroqum Tojikistonga Qayroqum su amborida yig'ilyapti. Va su amborida yig'ilgan suvlar kim bizga berishadi? Endi bundan 60-70 yil oldin bu unaqangi su amborlar qurilmagan va hamma daryo soy daryolardagi suv suv oqimi qishloq xo'jalik mahsulotini yetishtirish uchun qulay bo'lgan. Ya'ni yozda ko'p o'tgan, qishda kam o'tgan. Endi hozir tez kerib ketdi. Ya'ni suv siyosati yuzaga keldi bizning mintaqada. O'sha tog'larda hosil bo'layotgan suvlarni joylarini aniqlab, suv omborlarini qurib, o'sha joylarda elektr energiya ishlab chiqarishni yanada kuchaytirish kerak. Suv omborlarining ikkinchi foydali tomoni hala aytayapmiz, yuqorida yoz oylarida suv kamayib ketadi. Suvning miqdori sezilarli darajada kamayib ketmaydi kelajakda ham. Uni fasllarga bo'linishi kamayib ketadi. Ya'ni bahor oyida ko'proq bo'lib, yoz oyida kam bo'lib, yana kuz oyida ko'p bo'lib, mana shunaqa. Kerak emas paytda suv ko'p kelib qolishi mumkin. Ana kerak emas paytda suv ko'p kelib qoladigan bo'lsa, buni suv omborlaridan foydalangan holda saqlab qolib, yoz oyida suvga talab yuqori bo'lgan paytda ishlatish imkoniyatlari bor. O'shaning uchun kichik, yirik suv omborlarini qurish O'zbekiston qishloq xo'jaligi sektorini, energetika sektorini rivojlantirishda ancha yordam beradigan usullardan bittasi hisoblanadi. O'zbekistonda bugungi kunda ichimlik suvi bilan bog'liq vaziyat qanday? O'zsuv ta'minot aksiyadorlik jamiyatining shu yilning aprel oyida e'lon qilgan ma'lumotiga ko'ra, 2050 yilda aholining ichimlik suviga bo'lgan talabi 5 barobarga oshadi. O'rtacha yillik yer osti suv sathi 2014 yilda 215 metr bo'lgan bo'lsa, hozirda 538 metr bo'lib, 323 metr sath pasayganligi aniqlangan. So'nggi 15 yil ichida aholi jon boshiga yillik suv hajmi 3048 metr kubdan 1589 metr kubgacha kamaygan. İçimlik suvi ta'minoti va kanalizatsiya xizmati ko'rsatishga bo'lgan talab kundan kunga ortib bormoqda. Jahon bankining tahliliy ko'rsatkichlariga ko'ra 2050 yilga borib, O'zbekistonda suvga bo'lgan talab 59 kub kilometrdan 62-63 kub kilometrgacha oshadi va mavjud suv resurslari 57 kub kilometrdan 52-53 kub kilometrgacha kamayadi. Bu esa joriy suv tanqisligini 5 barobarga oshiradi. Shu yilning iyul oyida O'z suv ta'minot aksiyadorlik jamiyati mutasaddilari o'rtasida o'tkazilgan matbuot anjumanida ma'lum qilinishicha, O'zbekistonda aholining ichimlik suvi bilan ta'minlanganlik darajasi 71.2% ga, oqova suv xizmati esa 17.5% ga yetkazildi. Bu degani, O'zbekistonda 35 millionlik aholining 10 milliondan ko'prog'i ichimlik suvi muammosi bilan yashamoqda. Ijodiy jamoamiz respublikaning ichimlik suvi muammosi bilan bog'liq eng chekka hududlarida, xususan Samarqand viloyati tumanlarida bo'ldi. Mahalliy aholi bilan suhbatlashib, mavjud vaziyatni o'rgandik. Thank you.
suyu soğumaması kesellikler hepatit tip çıkıyordu. Bolların içki içki gidiyordu, üç burma böyle yaptı. Her kıl kesellik, mayda kesellikler. Ayağlarda tuz yığılışı böyle yaptı. Her kişilerimiz ayağımı ağır yaptı. Deyse aldım hop derdik. Hazır 40'dan 50 yaş geçe bugün, 30'dan 50 yaş geçe bugünler içi deyim ayağı ağırı kupayıp gidiyordu. Hemmesi tuz yığılı yaptı ayağda. Hemmesi suda. Bu içimlik suyumuzu biz taşıp hop gelemiz. Kaşkadarı uliyatıdan hop gelemiz. Onu yiyem taza deyip içemiz. Huda bilerdi şimdi, Allah bilerdi. Taza nasıl hazır geldi. Neki biz için taza içi yapmız. Lekin bir dakika içim suyumuzda o yakışı. Mecburmuş onu tonlasını 80 bin sümden ağırlı yapmız. Biz tuman hakimiyetliğe bağırdık. Velayet hakimiyetliğe bağırdık bu meselede. Kıbiramız deydi. Yönetemiz deydi. Lekin rayonun teritoriyası, rayon sentirden bir yakı kiganemez. O mehir kışlağı dünyada boğar mı, kertede boğar mı? Kızıkmayı diyen, bilmeyi diyen olar. Her 15 günde tuman hakimiyetliğe bağırdık. Veden bir iş aldık. Bu da kılamız deydi. Nurabat tumanda içimde su yakışı. Opkilingen, yakışı. Lekin bundan biz 16 17 kilometre 30 kulaş diken kışlağımız var. Eski ertizan kuduğu vardı. İçimlik cüde mezarlı suydu, şirin suydu. Bulağda suydu, suydu. Şu karavusuzlikten, rehberlerimizin itibarsızlıktan bulup gitti bunlar sana. Kumul yok bulup gitti kuduk. Şundan taşıp içerdik biz. Keserlik hem kemidi. Hazır gen sıfatı ence kemidi. Ertizan bozulup gitken bana 15 yıl, 20 yıl buldu. Şuna kadar keserlik kopayıp gitti. Şimdi kimle müracaklaşın biz bilmeyelim mi? Bara yapmaz, hop dedi. Hazır tuman hakimimiz, 7. mi tuman hakim? Bari bakanımız kalmayken. Abul hakiminin 5.si bu, barıma geldiniz. Hiç kim ki gelemez, hiç kim. Hat yığı boğardık, abaylar o boğardık, 10 kişilik ben boğardık, 8 kişilik ben boğardık. Boğramız, haftalık 2 kişilik, yattık hem o şeyde 2 kişilik maşaya içirdik, inan. Şu halkın talebini işler mi kendik boğardık? Yok, hop deydi. Yekim netice yok. Ona oğlum yapayım indi, teklifim. Şu 30 kulak kışlağını ertesinde bizge kazıp verirse çiçik şırın su şu. 25 kilometreden taşıgınca, Kaşkadere'den 30 kilometreden taşıgınca 16 kilometreden turba tartıp gitse Samahut özü keladı turba bile. Şurada vişi toşka koysa, 50 metrelik toşka koyup verirse keladı özü. Ak. Cide şirin su. Hazır bana Canibi Kan Başkanıması vardı. Oran kazıp olardı. Aldı açıp karzı, hazır alvatıp kislata taşı yaptı. Nemanın hesabının neresi akarıp gitti yaptı. Kislata olup gitti sularımız. Üsümlükler üsmeye koyu yaptı bunlar. Çarbı azıkası yok. Hemen şunu sabıda, içimlik suyu sabıda bu gitti yaptı. Suyu yedin tergiden suyu terki bozulup gitti. İmkaniyatı ki geldi pulu satı ol yaptı suyu. Bala çakan rızkını kıyıp 80 binden tonlasını satı ol yaptı. Lekin imkaniyatı kime geldi makale? Şu suyu içke mecbur. Ki keserlik yapıp çıkıyor şunlar. Keserli oldum diye varsa, attın kellesi ruhat böyle darını belirdi. Bir tonla su 80 binden tapılmadan 500 bin sümeye kanakım darı olalar. Ondan 5 yıllar aldım, yaş ballarımız ortası her keserli kupayıp gitti gitti. Şunçalı kupaydı ki her bir oyla da bittiden buldursam. Kuşlağımızda bitti patronaj bu. Borsanız ha bir kiladı, bir yardımcı kiladı. Glavar işte gen insan hiç kim tanımaydı, bilmeydi. İçimlik suyu masasında ben Navruz degen bir yiğit var, hakimimiz mi oldu, familiyası ismine çıktı. Rahmanım Navruz. Ben 30 metrede şu ikisine uçuruşken ben, bu Allah'ın borgam. Bu hep de halkı beramız deyip. Hatta hop kaladı, cevabım yok. Kimeydi hem? Bu kimge yetişimiz biz bilmedik yani sizlerden ultimasyonu şunlar sen bir halkı verirseyler müracaat kılaman halkımız gibi, Üzbekistan halkı müracaat kılaman yardım veriyorlar. Bollarımız var üst kiletken, bizlerin bollarımız okuyuz kiladı, işleriz kiladı, yaş kiyiniz kiladı. Ama Taşkent'de okuyu yaptı, başarıdı, bizler bollarımızı ne demek, onlardan kayar iken biz bollarımız. Üsümlük de kançalı kılıyor şu suge. Bir yıl üstüren, ikinci yıl yok, kurup katıp kalan. Bu da biton kıyken de katıp kalan yerimiz. Ama kendi gibi yaşam bulan bu. Bu duzak diyen şu bosa gerek benim için. Duzakın bana kadar bulması gerek, duzak duzak diyemizde işim korumak. Şimdi duzak şu an, lakin hakiki trik duzak bana şuyur. Korluğum kelen. Kıyganım, kelemen, halka iki yol, halkın namadan bana ne medim cevap verelim işteki halkımızga. Biz boramız, halkımız, vakil bu boramız. 5 kişi varsak 500 kişinin halkından namıdan var. Ne madde bir cevap veriyoruz halkı kuzeye kandı yakarayımız biz. Bana kıynalım bana, havuz kıl saklayımız şunu. O da 5 litre ediş suydu, bir kapta da denkken tüküp taşıydı şehirde. İçimdeki yaraksız dip taşıydı. Ama biz bunu 6 ile 1 ile saklayımız. Uzun zaman oylayıp koyduk, şuna kadar suydu yaraklı dip bulardım, fatuva gel suyumuz diye. İmkaniyat bugün bile, ha ben ketemem imkaniyatım bulay. Kimdir bunlar sen kurtarıp çıkış gerek, bitti mi yenemez. Ha benim imkaniyatım geliyordu.
Mesela 130 xo'jalikdan 30 xo'jalik imkoniyatiga 100ta xo'jalik imkoniyati kelmaydi. Ular qayerga boradi? Tasavvur qiling, bir 3 litrlik suvga olasiz, 3ta suv oldingiz. Bir to'prog'ni tashadingiz suvga. Loy qoladi, ichyapsiz. Shunda ichganingizda boratdan qotib qolyapti loy bu. Ana shunaqa bu narsa. Men tushuncham. Mol ichmaydi uni suvni bunday bo'lganda. Loyqa suvni mol ichmaydi. Lekin biz ichishga majburmiz. Ichyapmiz shu narsa. A biz nima endi insonmiz-ku? Biz ham shu O'zbekistonning yangi O'zbekistonning fuqarolarimiz-ku. Nahotki biz Amerikadan Yaponiyadan ko'chib kelgan emasmiz? Yo yerdan chiqqan qo'zqorin emasmiz biz ham? A biz ham xalqmiz, biz ham niyatimiz bor, umidimiz bor. Bolalarimizni o'qitgimiz keladi, uyli joy qilgimiz keladi, yashashimiz keladi. Endi hammasini bu suvga olsak, dori-darmonga ishlataversak, bolamiz ay bolam shoshmaydir, kiyim olib bermaysan. Nimaga endi shahar bolalar yangi kiyim kiyadi, biz bolalar yetti kiyim kiyish kerak. Ularni bir shohiyam nomiyasmi qo'p kesarasiz, noto'g'ri gapirgan bo'lsam. Nima, endi bu bular kiyishga haqqi yo'qmi? Bularning aybi dunyoga kelganimi? Bularni aybi. Nima uchun bizga ota-onamiz aftida qilib bergan biz qilib bermasimiz kerak? Zoyirov degan janob oliylar o'tib ketdi bizga hokim. Faxriddin Abdusalomovich degan. 5 yil hokim ishladi, 5 yil kabinetda gapirib o'tdi. Bir marta qishlog'imizga kelgan emas. Shu odamni qobiliga men 25 marta borganman. Hokim bo'ldi. Lekin xo'p deydi, yo'q demaydi. Faqat al deydi. Arslon quduqda qazib 30 qilishni olib kelib bering deganmiz. Bu hozir bu hokim bo'lganda 2 yil oldingi gap bu. Rustam Xolmurodov degan samg'ining rektori bor. Janob oliylar obul hokim bo'ldi. U odamni priyomiga borganman. 6 hokim bo'lib ishlagan, obul hokim. Lekin u odam va'dani bergan. Tuman hokimiga buni oldingiz, Sheray yo'ldoshlik odam yaqinda bo'shab ketdi. Yangi hokim hali yo'q. U odam qilib beraman deb hammasi ichki yo'llar qishloqning ichki yo'lini qilib beraman, bolalar maktabga borishga tosh to'shab beraman deb va'da beruvdi. Mana tipilarimizni ko'rsatamiz deydik. Qilib beraman deb va'da beruvdi. U odam ham endi taqdir to'qasak ishlab bo'shab ketdi, olib tashlashdi. Kerak bo'lsa prezidentga ham, Mirziyoyevga ham borib beraman. Kiramiz. Qabul qilsa kiraman. Gap uchun boshqa uchun mayli, shu xalq uchun gapirsam, ottasiz, ottashasiz. Yana bir faktga e'tiboringizni qaratmoqchimiz. Jahon banki tadqiqoti xulosalariga ko'ra, O'zbekistonda maishiy ehtiyojlar uchun suv olib kelish va taqsimlashda ayollar asosiy rol o'ynaydi. O'zbekistonda ichimlik suvi ta'minlanmagan uy xo'jaliklarining 61%ida suv olib kelish kabi jismoniy kuch va ko'p mehnat talab qiladigan potensial xavfli ishlar ayollar zimmasiga yuklangan. Ayniqsa shu qishloq ayollariga, uyda o'tiradigan ayollarga qiyin. Bolalarga qiyin. Kelinim 2 qat bo'lsa ham suvni tashib keladi. Unga og'irlik qilmasin deb mana men o'zim ham xaltakka 40 litrlik bilaklarga suvni qo'yib, suv tashib kelaman shu holatda ham. Oilamizda kelinlar bor, yosh bolalari bor. Yosh bolalar mana ko'rdingiz, mana eshikdan kirganingizdan ular ha o'rgatdi-ku. Endi baribir ham ular o'tiradi, turadi, baribir ras ustlarini rasvo qilishadi. Hozir bolajonlarni yarmi bog'chada. Shanba yakshanba kuni bolalarimiz hammasi uyda bo'ladi, kirlar yuviladi, boshqalar qilinadi. Umuman suv masalasi bizni qiynab kelyapti. Anchagina mehnat qildim, suvni tashidim, lekin ekkan ekinlarim qurib qoldi, ichim achiydi, lekin nima qilay boshqa? Ilojsizmiz-da endi, nima qilamiz endi? Yo'q, qishloqda yashab aytayapman-ku mana pomidorlarni hamma ekinlarni sotib olamiz. Ekkanimiz ha bitta piyoz dehqonchilik qilamiz dalada. Lekin pomidor sabzi, kartoshka, qishloqda yashab hamma narsani sotib olgani odamga alam qiladi. Qishloqda suv bo'lsa, mana yerlarimiz behisob. Xudoga shukr, hovlim katta. Agar suv chiqqanda dehqonchiliklar qilardim, mana parniklar qilmoqchi edim. Men ham hamma narsaga havasim ketadi. Suvli yerdan kelgan kelinlarni turgisi kelmaydi. Suv muammo bo'lgandan keyin er-xotin o'rtasida janjallar chiqadi. Ota-onasiniki ketib qoladi,
suvni tashish kimga ham yoqadi hozir. Suvli yerdan kelinlarda olamiz masalan da. Endi kelinlar kelgandan keyin bu suvsiz sahro qabrga chidolmaydi. Ular ko'p oilada nizolar ham kelib chiqadi. Suv olib kelib ber deydi, erkak odamga suv olib kelib berish yoqmaydi. Suvni muammosi asosan bolalar suv olib keladi, ayollar suvni tashiydi-da. Suvsiz qishloqda yashaganimiz uchun masalan o'g'illarimizga qizlarni bergisi kelmaydi. Suvsiz yo'q, hayot yo'q-da. Hayot yo'q. Biladi ular suv. Endi suv bo'lgandan keyin suv yaxshi-da. Dehqonchiliklar qilasiz, sotasiz. Uzoqdagi mana artizanimiz uzoqda hayli. Ko'rinadi, lekin u anchagina uzoqda. U kelgani bilan uni tomoqda og'irtadi u suv. Bolalar tomoq og'riqli bo'lyapti. Mana hozir o'zimda nevaram, ikkita nevaram sariq kasal bilan kasallandi yaqinda. Bittasi sentyabr oyida boshida yotgan bo'lsa, shifoxonada, orqasidan ikkinchisi men 10 kun shifoxonada Urgut tumaniga olib yotdim. Yuqumli kasalliklar shifoxonasiga olib yotdim. Birining orqasidan biri bo'lyapti, birining orqasidan biri bo'lyapti. Yuvinish haqida gapirmasa ham bo'ladi. Masalan, men o'zim uy ichlarim bilan singlimga borib kelamiz. Nimaga? Shaharga seksiyasi bor. Haligida posyolka Farhod posyolkasida turadi. Shu yerga borib kelamiz. Endi o'zimiz borganimiz endi haligiga borsak 10 kun, 15 kun bo'lib ketadi. Vaqtimiz bo'lsa boramiz. U 20 kunga ham qarab ketish mumkin endi. Qo'l betlar yuviladi, oyoqlar yuviladi. Yuvinish juda problema berdi suv yo'qligida. Ana shunday sharoitlarda yashayapmiz. Hozir lekin boshqa suvli joylarga, lekin hozir gapirsangiz ustingizdan kulishi mumkin. Ay, 15 kunda yuvinatgan ekan bular. Taqdirim deb hali bolalarim uchun, farzandlarim uchun yashab qoldim, lekin o'tgan umrimga achinaman. Hech nima ish qilmadim. Deymanda men o'zimni. Bog' yarata olmadim. Daraxtlar ekardim. Tog'zorlar. Kir yuvamiz, kirlarimiz yuvgan kirimiz yaltirab chiqmaydi. Oqarib qoladi. U yana boshqa yerdan yuvsangiz ham, ana shu yaxshilab yuvsangiz ham yana oqarib qoladi biroq. U hech iloji yo'q. Birinchidan shu kir yuva olmaymiz, qo'llarimiz o'ya kirimsiz, davosi yo'q. Qatti-qitti bo'lib, shunday bo'lib turadi-da qo'llar suvsizlikdan. Suvlarni sotib olamiz qancha yo'ldan. Suvni tugamiz shu zoya bo'lmasin deb, bir yildan bir yilgacha bahar havosini kitamizdan, bahar havosidan to'ldirib olamiz. 6 oy uni issak amallab, zoya qilmay, uni ichamiz. Bir kirishga bolalar to'ksa, to'kma uni, zoya bo'ldi deb unga ichimiz achaydi-da sotib olganmiz chunki. Undan keyin yana yilning yarimiga sotib olamiz suvda, kim qancha kilometrdan. Keyin u suvlar uni zoya qilmay ichganimizdan keyin u yillar oyiga qirtlaydi. Qirtlagandan keyin sizib ichishga majbur bo'lamiz. Shundan bolalar sizib ichamiz, bolalarimizga beramiz. O'zimiz qanchalik qiynalamiz qirtligidan. Jirkansak ham ulajimiz yo'q ichamiz. Ana shu boshlar dastida men bolalarimizda har xil kasalliklar bo'lyapti-da. Kasalliklarni endi u bansaga boramiz, biz bansaga boramiz, xarajat qilib davosi yo'q qirtdan deydi. Qayerga davosi bo'lsa ekan, ha mayli 1 million, 2 millionni xarajat qilasiz. Davo topsangiz, davo topolmayapsiz qirtligidan. Farq Amerikalar bir qilsangiz, jarihlardan, yuzlar jarig'idan yaxshi turmaydi. Pardoz andizlansi yaxshi turmaydi-da, nima qilayiq? Hali bir chetdan kelib, bir chiroyli bo'lib kelganlarga ko'rib qarab havasimiz keladi. Voy, bizlar ham shunday qilib yursak bo'laydi-ku deymiz. Bolalarni uning uchun o'qitib, bolalarni yuvinatganingizcha nasib bo'lsa bir 20 yil bor bo'lsa, 20 yilgacha ham bu yerda o'zi o'qitishning ham o'zi sharoitlarimiz kamda maktablarimizda ham. Qani bizlar ham shaharlarda yashasak. Ismim Doniyor, 126 maktabda o'qiyman, 3 sinfman. Ertalab turganimizda suvga boramiz. Maktabni vaqtigacha, keyin kelganimizda maktabga borib, kelganimizdan keyin ham suvga boramiz. Maktabdan kelganimizdan keyin qo'lda aravada tashib kelamiz uyga. Keyin ocherit kech qurishni aytadi, kech qurib uyga qaytib kelamiz. Biza borganimizda navat kattalarda bo'ladi, bizlarga bermaydik. Kechgacha o'tiramiz, qaytib kelaveramiz keyin.
Bolalar 5 yaşından başlayıp suya katnaydı maktabga. Maktabdan kelganda qishloqda suv chiqib qolsa qishloqqa boradi. O'zi ishimiz dehqonchilik, dalada yuramiz. Kechki payt daladan kelamiz. Suv bo'lmaydi ba'zi paytlarda. Qo'shnilardan 2 paqir suv berib turdi. Mana kecha kechqurun mana shu qo'shnimnikidan o'tib men 2 paqir suv oldim. Daje qo'limda yuvishga suv topa olmadim. Yoki men bir shestirna qilib olgan, imkoniyat qadar hamma o'zini sharoitini qilib olgan, lekin yangi ro'zg'orlar bor, qo'li yuqalar bor, unaqa sharoitlar qila olmaganlar bor-da. Qishlog'imizda o'zi bitta tochka bor, u ham 3 kunda, 4 kunda bir suv chiqib qoldi. Unda ham ocharatda turardi. Asosan o'zi ishimiz dehqonchilik, daladan kelamiz, yana borib 2 soatlab, 3 soatlab bu yerda ocharatda turamiz suv bo'yida. Zavodda ishladim-da, zavodda ishlayman. Bir oylig'imga mana shu hovlimga daraxt qilaman, bir meva sosa, bachalar yeydi deb daraxt ekdim-da, bir oylig'imga ko'cha topib kelibdim-da. 2 yil bobayinda shuni kunduzi zavodda ishlab, kechasi shaxta ocharatda suvda turib, konserv bilan suv olib kelib, mana shuni tomchilatib bakalashkalar qo'yib ko'klatdim bir yilga. Bu yilga shu vodoprovodim chiqmay qolganiga mana daraxtchalarim quvradi-da. Men bir oylik oyligimda shu yerga ko'cha topib ekdim-da, mana ahvoli. Bironta daraxt qolmadi ko'klab. Bitta mana shu qayrag'och qoldi, bitta shu bodom qoldi. Bu bilan hayot bo'ladimi? Bizlar ham bunday manerlar ko'm-ko'k bo'lib tursa, manerlarda gullar o'sib tursa, bir ertalab hovliga suv sepib, hovli supursak, unaqa yo'q. Daje ichkilikka suv topa olmaymiz ba'zi paytda. Mahallaga 2-3 marta chiqdi, hokimiyatgacha borib keldi qishloq muhasabatlari. Hech kimdan bir najot bo'ldi bo'ladi dedi. Bir 2 marta, 3 marta vodovozda suv keldi qishloqqa. Vodovozda suv kelib, bir odamlarga kanistrga tarqatib oldi. Shu bilan yana u ham yo'q. Bir oyda bir marta, bir oyda 2 marta suv keldi, tamam. Ocharat bo'lsa, abetda ketgan bachalarimiz yarim kechasi keladi. Bu yoqda ham ocharat bo'ladi ba'zi paytda. Ba'zi paytlarda katta o'zimiz ham qo'shilib borganmiz, ana shu eshagaroga midvob ocharat olib beramiz, to'xta urushlar bo'lib qoladi, to'xta biz olaylik, uyimizda suv yo'q, ya bolam yig'lab qoldi, ya ovqat qilishim kerak deb o'zimiz ham borib kelgan paytlarimiz bo'lgan. Shu abetdan keyin bu yog'i kechgacha bachalar suv olib kelish bilan umr o'tadi, kechgacha ketadi vaqt. 2 soatlab ham kutasiz suv chiqmay qaytib kelgan paytlarimizda bo'ladi. Mana hozir suv chiqmayapti, suv yo'q hozir. Mana shu suvsiz, mana shu hovlimizga qarab bir boshqa joyga, boshqa qishloqqa borasiz. Men o'zim suvli yerdan kelganman-da, onamlarda suv bor, daraxtlar bor, gul bor. Mana shu yerda yashagimiz kelmaydi ba'zi paytlarda. Suvsizlik urush janjalga olib keladi. Ustimda yo'q desa suv yo'q. Yoki nimaga ovqat qilmading desa suv yo'q edi. Suvga bordim, suvdan kech keldim, isvet qila olmadim degan paytlarda oilalarda urushlar kelib chiqyapti shuning ustida. Suvsizlik shu odamni qiyin vaziyatlarga solib qo'yapti-da. Endi ikkita faqir ko'tarib, bu qo'shniga 2 faqir suv berib tur, bu qo'shniga 2 faqir suv berib tur deb yurish yaxshi emas-da. Bu non almashish mumkin, pul almashish mumkin, lekin suv ham suv olib kelib beraman, suv ber deb ola olmaysiz-ku. Non olmasangiz ikkita non berib tur, non pishmay qoldi, pishirsam beraman deysiz. Lekin 2 faqir suv berib tur, suv olib kelsam beraman deb suv olib kela olmaysiz. Men o'zim ovsinimda o'g'ilni olib borganman, o'zim qo'shilib borganman. Eshakdan yiqilib, bitta ovsinimda o'g'ilchasini qo'li singan. Shunda ovsinim bilan ikkalamiz o'rtamizda gap ham qochgan. Men o'rgashtirib borganman, balochani yiqilib qo'li singandi. Keyin qo'li gipsda yurdi, ancha payt yana tuzalib ketdi. Hozirgacha shu qo'lim og'riydi deydi. Bu yerda eshaklar ko'p bo'lib qolsa, eshaklar urushib qolgan paytlar bo'lgan, shunaqa vaziyat bo'lgan. Bizlarda masalan uchun o'quvchilar endi suvni u yerda ocharatda turib janjal bo'lganidan tashqari yana o'quvchilar darsini vaqtida qila olmaydi. Maktabdan kelgandan birinchi muammo ularga suv olib kelish uyga. Juna eshagaravan qo'sh suvga bor, tamam. Shu ular dars qilishim kerak desa, biz ular darsni keyin qilsa, avval suv olib kel, charchab keladi, keyin dars qilmay qolgan paytlari bo'ladi. Yoki yo'qsiz ko'ylak kiyib borgan paytlar bo'lgan maktabga-da, ko'ylagimni yuv desa, uyda suv yo'q deb yuvmagan bo'lganmiz. Ertasiga kelib ko'ylagimni yuvmadingiz, o'qituvchimdan gap eshitdim deb kelgan paytlar bo'lganda. Qiynalsak ham, mol hol bo'lsa sotib bolalarga o'qinglar, shu qishloqdan ketinglar deymiz-da. Shuning uchun ham bolalarga imkon qadar o'qinglar, bu yerda bu qishloqda kelajagi yo'q, bu yerda yashashni hech iloji bo'lmayapti deb aytamiz. Men o'zimda ikkita studentim bor, ikkalasi ham ko'chada, shular ham kelganda yaxshi o'qi, shu qishloqda qolma, katta odam bo'l, shu qishloqda yashasang ham shu qishloqqa suv keltirishni o'yla, shu qishloqni bir obod qil deb aytamiz bolalarimizga. Lekin qiynalyapmiz. Shu bolalar ham aytadi, bu yerda qanday yashayapsiz deb. Shahardan kelganda ba'zida studentlar ham kelsa, ular ham boshmosh yuvamiz deb, boshmoshingni yuvib ketsa, bo'l shaharga borib yuvib olaman deb ketgan paytlar bo'lganda, o'g'lim shunday deb ketadi.
bazı paytlarda osmonga bulut chiqsa, havo yog'sinam deb najot qilgan paytlarimiz bo'lganda, shu havo yog'sa ham idishlarimizni to'ldirib suv olamizda. O'zbekistonda suv taqchilligi muammosiga jamoatchilik befarq emas. Kam sonli bo'lsa-da, ekofaollar ushbu mavzuni yoritmoqda. Ularning ham fikrlarini tingladik. Virtual suv degan tushuncha bor. Virtual suv degan tushuncha bu birorta bir buyumni ishlab chiqarish uchun sarf bo'ladigan suv. Masalan, u farqi yo'q. Telefon bo'ladimi, ruchka bo'ladimi, u kiyim bo'ladimi, u oziq-ovqat bo'ladimi? Masalan, oddigina oladigan bo'lsak, biz har kuni ertalab ichadigan bir chashka filjon qahva uchun 50 litr suv ketadi. Tayyorlashdi. Bir filjon. Chunki u qahva qayerdadir o'stirish uchun suv kerak, uni obrabotka, ya'ni qayta ishlash uchun suv kerak, uni yetkazish uchun suv kerak-da. Ya'ni transportga ma'lum bir ma'noda suv sarflanadi-ku. Suv kerak. Uni plus damlashimiz uchun ham suv kerak. Oddiyginada va mana shu kichkinagina filjon qahvaga 50 litr suv ketadi. Biz hammamiz juda ham ko'pchilik iste'mol qiladigan gamburgerga 2400 litr suv ketadi. Gamburger tayyorlash uchun, ya'ni bu degani 1 kilogram mol go'shtiga 1,5 ming litr suv ketadi. 1 kilogram. Endi tasavvur qiling, qancha mol yetishtiriladi, chunki u tug'ilganidan boshlab katta bo'lguncha ham suv ichadi, ya'ni o'sha go'shtini ham qayta ishlashga suv ketadi, plus uni pishirishga suv ketadi, uni yetkazib berishga suv ketadi va hokazo. Afsuski, mana shu oddiygina arifmetik misollarda agarda har bir odam bir o'tirib, do'ppisini yerga qo'liga olib o'ylab ko'rsa, juda ham dahshatli holat kelib chiqadi. Biz hozir faqatgina quruq iste'molchiga aylanib qolganmiz, lekin ertaga kelajagimiz nima bo'ladi? Ertangi hayotimiz nima bo'ladi? Hattoki o'zimiz yashab turgan hayotni ertasi kuni nima bo'ladi degan narsani o'ylab ko'rmaymiz. Biz faqatgina hamma narsani tejash, samarasi sarf qilish emas, faqatgina iste'mol qilish bilan bandmiz. Faqatgina o'zimizni o'ylayapmiz. Bu insoniylikka to'g'ri kelmaydi. Bu kelgusida o'sha farzandlarimizga qanday dunyoni qoldiryapmiz degan savolni berib ko'rmaymiz-da. Suv masalasi juda ham dolzarb masala. Buni menga qolsa hamma ommaviy axborot vositalaridan, hamma ijtimoiy tarmoqlardan roliklar orqali
Çünkü eng e'tibor etgan vizuallashtirish bordi. Hozir roliklar orqali tarqatgan bo'lardim. Ya'ni suv sarfi, virtual suv nima, suvni qanday qilib tejash kerak. Faqatgina masalan tish yuvayotganda suvni oqizib yopib qo'yish emas, jumrakda yopib qo'yish emas, balki o'sha ketayotgan suv sarfini ham kamaytirish, balki cho'milayotganda ham suv sarfini kamaytirish. Masalan, Germaniyanidagina misolini keltirib o'tmoqchiman. Germaniyada suv ko'p hozirda. Chunki Yevropa davlatlarida bilamiz, hali qurg'oqchilikka u darajada uchrab, O'zbekiston yoki Turkmaniston, Tojikiston singari qiynalayotgan davlat emas. Lekin shunday bo'lsa hamchi, ularni ong ostiga bolaligidan singdirilib boriladi suvni tejash haqida va hattoki eshitgandim, o'sha dush qabul qilayotgan dushiga majburiy bitta suvni tejaydigan moslama o'rnatilar ekan. Masalan, 10 daqiqa dush qabul qilinadigan bo'lsa, taxminiy 40-50 litr suv ketadigan bo'lsa, shuni teng yarmini tejab beradi. Agarda shuni o'rnatilmasa qanaqadir bir javobgarligi bor ekan. Bolalarning kichkinaligidan ongiga mana shu suvni tejash kerak degan narsa, uni muqobili yo'q degan narsani singdirib borish kerak va albatta buni bog'chalarda, masalan, o'quv mashg'ulotlariga, maktablarning darsliklariga kiritish kerak. Mayli alohida suv bo'yicha dars bo'lmasa, lekin matematika darsligiga kiritsa bo'ladi. Oddigina misol uchun, misol sifatida-da bu yerda masalan hali 18 litr suvli chelakni A nuqtadan B nuqtagacha borganda masalan yarmi chayqalib to'kilib ketdi. Necha litr suv qoldi? Misol uchunda, ya'ni o'sha suv debchi doimiy ravishda nima qilib borish kerak va o'ylaymanki, ekologiya darslarini kiritish kerak. Bizning muammomiz ekologik muammolarning eng negizida yotgan narsa bu ekologik muammolar haqida gapirilmaslik. Odamlarimiz ekologik muammo nima ekanligini, ekologiya nima ekanligini bilmasligi. Birinchidan shu mavzuni yoritishni boshlash kerak. Aholiga suvni tejash va suvni ishlatishda ответственность mas'uliyatli bo'lishni ongiga singdirish kerak. Masalan, birov mashinasini yuvyaptimi toza ichimlik suvida, bironta odam aytsin, "Ey do'stim, unaqa qilmang. Bu isrof bo'ladi. Suv kam o'zi" deyish kerak. Menga nima deb o'tib ketadigan mavzu emas bu. Ikkinchidan, umuman mana shu biz dehqonchilikka asoslangan hudud bo'lganimiz uchun sug'orish tizimini umuman boshdan oyoq yangilash kerak. Yangi texnologiyalar bilan rivojlangan davlatlardan mutaxassislar olib kelib, mana shu yerda master-klassmi, nima bo'lsa ham o'rgatib, bizning odamlarimizga o'rgatib, mana shuni sug'orish tizimini umuman tomchilik tizimga o'tkazish kerak. Qancha mablag' ketsa ham. Uchinchidan esa menimcha o'sha suv tizimini boshqarayotgan boshliqlarni umuman boshqalarni qo'yish kerak yoki ular yangicha ishga yondashishini ta'minlash kerak. Xalq orasida biron narsa juda arzon bo'lsa, suv tekin degan ibora ishlatiladi. Qayerdan kelgan o'zi bu naql? Suv rostdan tekin bo'lishi kerakmi? Suvga bo'lgan munosabat bu biz o'rganib qolgan mentalitet yoki odamlarning xalq xulq-atvori yoki umuman qandaydir madaniy kelib chiqishidan emas, balki bu o'sha biz bilgan iqtisodiy faktorlarga borib taqaladi, narxga. Ya'ni juda ham taqchil bo'lgan mahsulot yoki tovarga siz narxini qanchalik past qilib qo'ysangiz yoki uni tekin qilib qo'ysangiz, uning iste'moli aksincha ko'paysa ko'payadi, kamaymaydi. Xuddi shu ma'noda suv. Suv ham tekin aholiga, korxonalarga taqdim etsangiz, ularda tejashga va samarali foydalanishga hech qanday rag'bat qolmaydi. Narxlashga keladigan bo'lsak, albatta suvdan qancha ko'p foydalanadigan xonadon yoki korxona shuncha ko'p pul to'lash kerak. Qachonki o'sha suvning narxi qaysidir darajaga yetganda, ya'ni insonlar to'xta, bu oila byudjetiga katta tushyapti, qimmatga tushyapti. To'xta, biz bir oyda necha kubometr suv ishlatyapmiz? Nimaga ko'payib ketdi? Bu jumrakni balki o'chirib qo'yishimiz kerakdir degan gaplar ko'payadi. Qachonki biz o'sha suvni narxini hozirgidan ko'ra balandroq qilib qo'ysak. Bu albatta suv narxini oshirish kerak degani, bu faqat qo'pol qilib bo'lsa ham galochka uchun emas, balki o'sha insonlarga to'g'ri rag'batni berish va siz aytganingizdek qanaqa jazo bersa bo'ladi deganda, bu albatta yana o'sha eng zo'r jazo menimcha shu to'g'ri narx. Chunki qancha ko'p iste'mol qilsangiz yoki qancha ko'p isrof qilsangiz, oila byudjeti shunchalik ko'p zarar yetadi va zararni, ya'ni jazoni siz o'z cho'ntagingizda ko'rishni boshlagan kundan boshlab siz o'ylasha boshlaysiz. To'xta, nimaga men shuncha ko'p suvni isrof qilyapman deb. Suvga ham subsidiya bor, ya'ni o'sha o'z
narxi, ya'ni suv olib kelishga ketgan xarajatlardan ko'ra kamroq tariflarni berish, ya'ni aholidan suvga kamroq pul undirib olish, bu albatta noto'g'ri deb hisoblayman. Endi subsidiya berishi ma'nosi yoki maqsadi bu yaxshi deb bo'layman. Ya'ni qaysi ma'noda? Yaxshi niyatlar bilan subsidiya beriladiki, siz aytgandek ijtimoiy qatlam, ya'ni ijtimoiy yordamga muhtoj bo'lgan aholi va qatlamga yordam berish maqsadida subsidiya qilinadi. Ya'ni g'oya yaxshi ma'noda qilingan, yaxshi yo'llar bilan. Lekin uning oqibatlari har doim teskari effektni beradi. Ya'ni suv, benzin, gaz va elektr kabi ijtimoiy juda ham muhim bo'lgan tovarlarni subsidiya berish bu ularni iste'molini yanada ko'paytiradi, balki kamaytirmaydi. O'zi asosiy maqsad shundan iborat bo'lishi kerakki, taqchil bo'lgan tovarni qanchalik yaxshi taqsimlash, ya'ni qanchalik to'g'ri taqsimlay olish. Uni taqsimlaydigan eng masamali narsa bu albatta yana narx, ya'ni qandaydir bir byurokratik yo'llar bilan yoki qandaydir subsidiyalar orqali muhim bo'lgan tovarni oxirga iste'molchiga qanday qilib yetkazib berish kerak degan masala qo'yilganda, bu narxdan ko'ra yaxshiroq vosita hali o'ylab topilmagan. Aytmoqchimanki, agar biz haqiqatan ham ijtimoiy yordamga muhtoj bo'lgan qatlam va aholiga yordam bermoqchi bo'lsak, ularga bozordagi narxi qimmat bo'lgan tovar va mahsulotni arzonroq narxda sotib emas, balki uni o'z narxida baholab, ya'ni o'z narxida baholanishga yo'l qo'yib, lekin agar haqiqatan ham yordam bermoqchi bo'lsak, o'sha ketayotgan xarajatlarni to'g'ridan-to'g'ri o'sha aholiga pul tariqasida berish samaraliroq deb o'ylayman. Endi subsidiyaning ikkinchi tarafi borki, ikkinchi yomon tarafi bu suvdan ko'p foydalanadigan insonlar va xonadonlar undan arzonroq va ko'proq foydalanishga rag'bat oladilar. Ya'ni o'sha sun'iy ravishda narxni tushirib qo'yish orqali odamlarga biz yoki xonadonlarga biz signal beryapmizki, siz qancha ko'p foydalansangiz ham biz sizga yordam beramiz, qaysidir qismini qoplab berishga degan signal beryapmiz va siz bu signalni olgandan so'ng, ha, albatta menga davlat yordam berar ekan, narxni arzon qilib, shuning uchun ko'proq foydalanaman degan rag'bat paydo bo'ladi. Bizada baribir dotvoy qilishadi-yu, lekin suv juda ham arzon bizada. Arzon narsani qadr qimmati bo'lmaydi. Deb sutikinni bekorga aytmagan, o'sha avvaldan qolgan, lekin mana shu nimalarni o'zi maqollarni o'zgartirish kerak edi. Suv umumiy boyligimiz, balo batir umuman unaqa sarloqalardan qochish kerak aslida. Biz umumiy degan narsa borda bu yerda, umumiy degani hech kimniki emas degan. Siz hozir shuni tushunishingiz kerakki, biz yoqayotgan, biz isrof qilayotgan suv o'sha bizniki emas. Bu bolalarning suvi, bizni bolalarimizning suvi. Biz o'zimizning suvimizni iste'mol qilib, isrof qilib bo'lganmiz. O'zimiz hayotimiz davomida ishlatishimiz kerak bo'lgan suvni. Hozir bolalarimizning suvini olib qo'yapmiz. Ertaga biz o'tib ketishimiz mumkin. Ha, siz masalan ekologik muammolarga duchor kelmasdan, qiynalmasdan o'tib ketishingiz mumkin. Lekin sizning farzandingiz mana shu suvsizlik, ocharchilik, qurg'oqchilikda qolib ketishi mumkin. Chunki siz o'sha bolalarning haqqini yeyapsiz. Umuman hamma narsani isrofini bilish kerak. Bizning xalq shunaqa xalq edi. Isrofni biladigan, isrofni uvoldan qo'rqadigan xalq edi. Qayerdan mana bu fraza kelib qolgan suv tekin degan? O'zim ham hayronman. Nimaga bizda suv tekin? Suv bo'ldi. A tekin narsa hech qachon qadrlanmaydi. Bu narsa esa noto'g'ri. Suv eng qimmat bo'lgan narsa bo'lishi kerak. Chunki suv bu hayot. Sizning ana mashinangiz, uyingiz tesh narsasiz. Hech narsa bo'lmaydi agar suv bo'lmasa. Hech qaysi mahsulot ishlab chiqarilmaydi. Daraxt paraq o'smaydi, o'simlik bo'lmaydi. Yeb ichadigan narsalaringiz bo'lmaydi. Hech narsa bo'lmaydi suv bo'lmasa. Odamning tanasi ham 70% suv. Siz 2 kun, bir hafta ovqatsiz yashashingiz mumkin, lekin 3 kun suvsizlikda vafot etasiz. Shuni bilish kerak, bu suv eng oliy narsa. Banal eshitirishim bu suv oliy ne'mat. Ha, suv oliy ne'mat. Usiz iloji yo'q, o'lasiz, bo'ldi. Shunaqa aytish kerakmi odamlarga? Suv bo'lmasa o'lasiz, bo'ldi. Nimaga bizda mana shu suv tekin, suv suv deyiladi. Shuni negiziga yetib borilmaydi. Chunki o'sha asrlar davomida nima deydi, shakllanib kelgan mana bu gilamlarni yuganmiz. Ko'zimizning oldida suv oqib ketgan, hech kim, kattalardan hech kim, ey isrof bo'lyapti, o'chirib turinglar,
yilamni ko'pirtirib olguncha yoki boshqa deymagan yoki mana shu shlangada suv oqsak bobolar, momolar, ey kamroq oqiz, azgina tagiga qo'ysang yetadi deymagan, ey ko'cha isib ketdi, suv sep chiq deb aytishgan faqat isrofni tushuntirishmagan. Lekin biz hozir ongli odamlarmiz, ongli avlodmiz. Biz lekin o'zimizni, kelajagimizni, o'z farzandlarimizni o'ylab suvni tejashni boshlashimiz kerak. Kattalar mayli xato qilishibdi, aytishmabdi, o'rgatishmabdi, lekin endi bu yog'i sizning mas'uliyatingiz. Xalqaro suv resurslarini boshqarish instituti tomonidan ishlab chiqilgan ilovada butun dunyoda suv taqchilligi mavjud hududlar ma'lum shkalada ko'rsatilgan. Ushbu ma'lumotlarga tayanilsa, O'zbekistonda umumiy suv tanqisligi holati hozirgi kunda o'ta yuqori 4-5 shkalada baholangan. Xaritaga e'tibor bersangiz, to'q qizil rangdagi Toshkent viloyatining bir qismi, Samarqand, Buxoro, Surxondaryo, Jizzax, Farg'ona viloyatlarida suv tanqisligi o'ta yuqori darajada. Xorazm, Nukus viloyatlari keyingi o'rinlarda turibdi. Ilovada 2030 yildagi holat ham prognoz qilingan. Optimistik qarashlarga ko'ra, bu paytga kelib Toshkent shahri, Jizzax, Samarqand, Sirdaryo, Andijon, Farg'ona, Namangan, Xorazm viloyatlarida to'lig'icha suv tanqisligi holati kuzatilishi mumkin. Orol bo'yi hududlarida qancha aholi yashash punktlari bo'lgan? Bo'lgan bo'lsangiz ham ko'rgan bo'lsangiz kerak, hozir hech kim yashamayapti deb. Nimaga tashlab ketishgan? Infrastruktura yo'q edi. Orol muammosi, Orol dengizi quriyapti, qanaqadir baliqchilik bilan shug'ullanayotgan bo'lsa, baliqchilik yo'q. Demak, iqlim o'zgarishi tufayli, turli xil omillar tufayli qurigan Orol dengizi va bu narsa sekin-asta sharqqa tomon siljiyapti. Navoiy viloyatlari, Buxoro viloyatlarida ham sezilyapti. Mana misol uchun Buxoro viloyatlarining o'sha Qizilrovod, Jangeldi degan hududlarga borsangiz, juda ham qiynalyapti. Hattoki Qashqadaryo, Surxondaryo viloyatlarida ham bu kuzatilyapti-da. Sekin-sekin o'sha suv yetishmovchiligi, yoz oylarida suv kamayishi avtomatikki u o'zini qiladigan tirikchiligi yo'q, tirikchilikni tashlab boshqa joylarga ko'chishga to'g'ri keladi. Hattoki o'zimizda ham hozir iqlim migrantlari emas, lekin turizm uchun bahor yoz oylarida toqqa chiqish kuchayib ketdi-ku. To'g'rimi? Yozda chami bozori kutasizda o'sha chorvoqqa, parkentga yoki boshqa hududlarga chiqib ketishyapti-ku. Mana shu nima deydi, chiqib ketib borib kelishlar ham o'tgan asrga nisbatan juda ham tezlashganda hozir. Mana shu o'zimizdan, poytaxtda o'zidan kelib chiqib gapiradigan bo'lsangiz, o'zida ham bor-da. Endi misol Toshkent viloyati bu o'zi juda ham bir iqlimi yaxshi viloyat hisoblanadi boshqa viloyatlarga nisbatan. Suv bilan ta'minlanish gidrografik tarmoqlari, soylari ko'p, boshqa yog'ingarchilik ko'proq yog'adi. Iqlimiy shart, biokomfort deydi, o'zining fiziologik inson salomatligiga, ya'ni organizmga ta'sir qiladigan. Mana shu eng komfort hudud bo'lgani uchun uncha sezilmaydi Toshkent viloyatida, lekin boshqa viloyatlarda ko'chib yurishlar, ya'ni iqlim migrantlari tashlab ketish, o'zini makonini, o'zini uylarini, hovlisini tashlab ketish kelgusida kuchayadi. Qishloq xo'jaligi O'zbekiston iqtisodiyotining muhim bo'g'ini hisoblanadi va uni suvsiz tasavvur qilib bo'lmaydi. O'zbekiston yalpi ichki mahsulotida qishloq xo'jaligi ulushi qariyb 25% ni tashkil etadi. Mamlakat ichimlik suvi zaxirasining 90%, ya'ni 45696 million metr kub suv qishloq xo'jaligi maqsadlariga sarflanadi. Qolgan 10% esa kommunal va ishlab chiqarish ehtiyojlari uchun yo'naltiriladi. Yevropa parlamentining 2018 yildagi tadqiqotlariga ko'ra, Markaziy Osiyo mamlakatlari qishloq xo'jaligi mahsulotlarining asosiy ishlab chiqaruvchisi hisoblanadi. Mintaqa bir necha 100 ming kvadrat kilometr hududi qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan yerlardir. Umumiy maydon Belgiya hududidan 3 baravar katta. Qishloq xo'jaligiga haddan tashqari ko'p miqdorda suv ishlatilganligi va mintaqadagi cheklangan suv resurslari suv ta'minoti miqdoriga jiddiy ta'sir o'tkazmoqda. Mintaqaning 5 davlatidan 4tasi, ayniqsa Turkmaniston va O'zbekiston suv taqchilligi muammosiga duch kelmoqda. Daryolardan kelayotgan suvni o'sha an'anaviy usul yordamida qishloq xo'jaligi ekinlarini sug'oradigan bo'lsak, ko'p miqdorda suv ishlatamiz. Va bu suvning o'zini tuzi bor tarkibida. Bu daryo o'sha ekinlarga yetib borgandan keyin qaysidir qismi infiltratsiya bo'ladi, qaysidir qismi bug'lanib qoladi. Bug'langanda suv bug' bo'lib ketadi, lekin tuzi qoladi. O'shaning orqasidan yerlarimiz sho'rlanishi kelib chiqadi. Bu sho'rlanish hosildorlikni tushiradi. Bu sho'rlangan joylarda, sho'rlangan kuchli sho'rlangan joylarda hosildorlik bilan shug'ullanish qishloq xo'jaligi ekinlarini ishlab chiqarish deyarli imkonsiz bo'lib qoladi. Buning uchun o'sha kuchli sho'rlangan yerlarda bahorda, ya'ni yil boshida sho'r yuvish
jarayonlar o'tkaziladi. Ya'ni suv quyib, tuproqni birinchi sho'rni yuvib, keyin ekish. Ya'ni bu ham o'ziga yarasha yanada ko'proq suvni isrof qilayotgan hisoblanamiz. Me'yoridan ko'p suv berishni to'xtatish kerak bo'ladi. Buning uchun yuqorida aytganimdek ilmiy ishlar qilib, me'yor qancha? Ya'ni o'sha o'simlik uchun qancha suv kerak va o'shani qanchasini bersak, sho'rlanishga qanaqa ta'siri bor? Voyagi hosildorlik, boshqa narsalarni aytib o'tdik. Undan tashqari tuproqning unumdorligiga qanaqa ta'sirlari bor degan savollarni ham ilmiy ishlar orqali amalga oshirib, O'zbekiston uchun, O'zbekiston sharoiti uchun eng to'g'ri keladigan, eng optimal darajadagi usullarni ishlab chiqarish kerak degan fikrdaman. 2020 yilda Yevropa Ittifoqining UzWater Aware loyihasi xulosalariga ko'ra, O'zbekistondagi umumiy ichimlik suvining 90% qishloq xo'jaligi maqsadlariga sarflanar ekan, uning 60% turli sabablarga ko'ra isrof bo'ladi. Tasavvur qilishingiz uchun, Amerika Qo'shma Shtatlarida oqilona sug'orish tizimi tufayli 1 kubometr suvdan 4-6 dollarlik mahsulot ishlab chiqariladi. O'zbekistonda esa haddan ortiq suv isrof qilinishi oqibatida 1 kubometr suvdan atiga 15 sentlik mahsulot ishlab chiqariladi. Yerni sug'orishda samarali texnologiyalardan foydalanish juda muhim ahamiyatga ega. Ulardan biri O'zbekistonda keng tarqalgan tomchilatib sug'orish tizimidir. Respublika bo'yicha 904 ming gektarda, shu jumladan 386 ming gektarda tomchilatib, 26 ming gektarda yomg'irlatib va 15 ming gektarda diskret sug'orish texnologiyalari joriy qilindi va 361 ming gektar maydonda, qishloq xo'jaligi maydonlarida lazerli tekislash ishlari amalga oshirildi. Shundan birgina 2022 yilda o'zida 362 ming gektar maydonda suv tejovchi texnologiya joriy qilinib, ularning umumiy ko'rsatkichi qishloq xo'jaligi ekin maydonlariga nisbatan 24% yetkazildi. Hozirda asosan tomchilatib sug'orish tizimidan ko'proq foydalanilmoqda, chunki tomchilatib sug'orish asosan paxta, bog' tok, boshqa ekin maydonlariga mo'ljallangan. Yomg'irlatib sug'orish bu asosan boshoqli don mahsulotlari yoki g'alla, shunga o'xshash ekin turlari uchun mo'ljallangan. Albatta bu suv tejovchi texnologiya bilan an'anaviy usulda sug'orish usulini taqqoslaganda bu iqtisodiy tomondan ham va boshqa har tomonlama qaraganda bu samarali hisoblanadi suv tejovchi texnologiya. Misol uchun suv tejovchi texnologiya joriy qilgan qishloq xo'jalik ishlab chiqaruvchilari o'rtacha 40%dan 60%gacha suv va iqtisod qilish bilan birga mavjud suv resurslaridan samarali foydalanish imkoniyatini yaratadi. 35-40%gacha mineral o'g'itlar, yoqilg'i moylash mahsulotlarini iqtisod qiladi. 30%gacha ishchi kuchi, mehnat yoki mexanizatsiya xarajatlari, chunki agrotexnik tadbirlarni amalga oshirish uchun dalaga texnika kirib chiqadi, boshqa shu masalalarda ham iqtisod bo'ladi. Hosildorlik ortishi, asosan hosildorlikni oshishi bilan qo'shimcha paxta va g'alla yetishtirish imkoniyati yaratiladi. Suv qimmat bo'lishi kerak. Mayli boshqa narsalar qimmat bo'lmasin, lekin suv qimmat bo'lishi kerak. Mana shu tomonlama odamlarning ongiga suvni uvol qilmaslik, tejashni o'rgatish osonroq bo'ladi. Qonunsiz bizning davlatda hech narsa o'xshamaydi, hech qaysi muammoni yechib bo'lmaydi. Suvni isrof qildimi? Jarima. Ko'chaga haddashadimi? Jarima. Daraxt kestimi? Jarima. Hamma narsani qonuniy o'z jarimasi va o'z qonuniy chorasi bo'lishi kerak. Bitta joyda bo'lgan muammo ertaga o'sha joyda qolib ketmaydi, ayniqsa suv muammosi. U aylanadi, ertaga sizda ham o'chib qolishi mumkin, tugab qolishi mumkin, yo'q bo'lib qolishi mumkin. Nima qilasiz o'sha paytda? Eh. Yo'q, bizda o'sha afsuski oxirgi paytda bir-biriga bo'lgan kuyinish yo'qolib ketdi. Kuyinish, birovni dardiga kuyinish yo'qolib ketdi. Ha, faqat o'sha o'zim suvim bo'lsa, nonim bo'lsa, mashinam, uyim bo'lsa bo'ldi. Men hech kimni bilmayman, uyim devorning ichida. Yo'q, biz birovni dardini o'ylash, birovga yordam berish, mana shu kuyinish hissiyoti yo'qolib ketdi. Suv ekologik muammolar bundan mustasno. Hech narsaga aralashmang, hech kimni g'ibat qilmang, lekin ekologik muammolarga kelganda hamma gapirish kerak. Hech kim, menga nima? Menda suv bor-ku deyish kerak emas. Hamma gapirish kerak. U sizning suvingiz. Birov oqizayotgan suv, birovda yo'q bo'lgan suv sizning suvingiz. Bolalarning suvi, mana shu sayyorani suvi. Siz odam bo'lib tug'ildingizmi? Eng zo'r mavjudot bo'lib, aqlli mavjudot bo'lib tug'ildingizmi? O'zingizdan mayli yaxshi narsa qoldirib keta olmaysiz. Hamma ham bu haqida o'ylamaydi. Lekin o'sha bor narsani yo'q qilmasdan ketish kerak, hech bo'lmasa. Hech bo'lmasa o'sha bor narsani asrab, keyingi avlodga mana deb berib ketish kerak.
yıl borar, belki 20 yıl borar aşıp. Ondan keyin yoz oylarda su juda ham taqchil bo'lib qoladi. Bu bundan esa kutilayotgan narsa boshqa bir dunyoning boshqa joylarida sezilarli darajada o'zgarishi ko'ringan narsalar bular. O'zbekistonda ham bu narsalar o'rta markaziy osiyoda ham bu narsalar bo'ladi. Bu bilan xalqni bir qayg'uga solish, qo'rqitish emas. Bu bilan muammolarni aytib, o'shanga tayyor bo'lishimiz kerak. Chunki o'shani hozir yo'lni yo'lga qo'ymasak, kelajakda birdaniga o'zgarib qolsa hech narsa qolmay qolamiz. Yangi tizimga, yangi sharoitga insoniyatni moslashishi bu juda ham sekin proses. Bu 1 yildan 2 yilga bo'ladigan proses emas. Bunga kamida 5 yil, 8 yil, 10 yil, 15 yil ketadi. O'shaning uchun hukumat tomonidan to'g'ri strategiya qilib, o'sha kelajakda kutilayotgan o'zgarishlarga moslashgan holda resurslardan boshqaramiz deb hozirdan ishlarni amalga oshirish bu juda ham to'g'ri bo'ladi. Hozirdan moslashishni to'g'ri qilmasak, agar hozirdan moslashishni to'g'ri qilsak, o'sha fermerlarga tomchilab sug'orishni ishlatgan, kelajakda suv kam bo'ladi baribir, hozirgi kundagidek suv oqib kelmaydi deb aytib borsak, o'sha 10 yil, 15 yil davomida moslasha olsak, yangi jarayonga kirib ketamiz. O'sha paytda keladigan kam suv miqdorini foydalangan holda yana o'sha bandlikni saqlab qolish imkoniyatlariga ega bo'lishimizning ehtimoli katta bo'ladi. Suv umumiy resurs ekanligini his qilib yashash. Albatta, Tojikiston, Qirg'iziston suv bizning regionimizda ko'proq hosil bo'ladi. O'shaning uchun biz nima xohlasak, o'shani qilamiz deb hayolga borish mumkin. Bu o'zlarining haqlari. Lekin baribir iqlim o'zgarishining ta'siri, boshqa o'sha suvga bo'layotgan talablar nafaqat O'zbekistonga o'zining ta'sirini ko'rsatadi, Qirg'izistonga ham, Tojikistonga ham o'zining ta'sirini ko'rsatadi. O'shaning uchun qirg'izlar o'zini suvdan foydalanish strategiyasi, iqlim o'zgarishiga moslashish strategiyasi, tojiklar o'zini moslashish strategiyasi ishlab chiqishi mumkin, O'zbekiston o'zini ishlab chiqarishi mumkin. Lekin baribir o'sha davlatlar orasida hamkorlik bo'lishi kerak degan fikrdaman. O'sha yechimlarni bir-biri bilan almashib, umumiy holda suvdan to'g'ri foydalanish, suv o'zimizniki, suv bizniki degan bir tushunchani, g'oyani hosil qilgan holda suvdan foydalanish kerak degan narsani aytib o'tmoqchi edim. Chunki boshqa narsalarda O'rta Osiyoda qirg'iz, qozoq, o'zbek, tojik, turkman bo'lib ishlarimizni amalga oshirishimiz mumkin. Lekin suv resurslarini boshqarishda, suv resurslaridan to'g'ri foydalanishda bitta xalq bo'lib yashashimiz kerak degan fikrdaman. Biz jamoamiz bilan ushbu loyiha ustida ishlash davomida respublikaning turli viloyatlarida, tuman, qishloq, ovullarda bo'lamiz. U yerda katta shahar, viloyat markazlaridan farqli o'laroq suv tekin degan ibora umuman ishlamaydi. U yerlarda suv tekin emas, pullik. U yerlarda insonlar suv uchun kurashishadi. Uylarda ichimlik suvi g'amlashadi. Siz hech o'ylab ko'rganmisiz? Uyingizda ichimlik suvini g'amlash haqida. Mavsum payti xonadonlarda ichimlik suvi yoki issiq suv o'chirilsa, ijtimoiy tarmoqlarda nolib yozishganini ko'rganmisiz? Balki o'zingiz ham yozgandirsiz. U yerlarda ichimlik suvi o'chirilmaydi. U shunchaki yo'q. Issiq suv haqida esa umuman gapirmasa ham bo'ladi. U yerlarda suv insonlarning kundalik hayotiga, moliyaviy, ijtimoiy holatiga ta'sir o'tkazmoqda. Insonning baxtini siz va biz isrof qilayotgan suv belgilab bermoqda. Sizning farovon kelajagingiz birgina suvga bog'liq bo'lib qolishini tasavvur qila olasizmi? Agarda biz ushbu sonimiz orqali kimdirni sal bo'lsa-da mulohazaga unday olgan bo'lsak, demak biz maqsadimizga erishdik.
Thank you.